demesiz, yüzgü borup duramandı. Keyin nikah oxutib olamiz. İkinci xotinim bo'lasiz. Nimaga tushlik ovqat qo'ymadi desam, voy, o'shoqda ovqatlan kelasi bo'ylovdim, deydi. Kecha yuvindini oldimga qo'ysa bo'ladimi? Voy, shuni hasabim buzildi. Opa, men farzandli bo'lmoqchiman. Nimadir o'qib yordam bera olasizmi? Albatta. Voy, anu Sevara qaynanasi Oydin opa bilan chiqisholmayotgan ekan. Bugun erta oldingizga borib qoladi-yu. Qilgan ovqatlaringizni shunda molga olib chiqib beraman. Voy, bo'lmaydi, yo'q, bo'lmaydi. Hali ko'ramiz. Mana shu tuxumga ham zor bo'lasan, kampir. Siz suratga oling. Mijozlarga ko'rsating. Keyin narxini kelishamiz. Qaynanangizni ko'ziga juda ham xun ko'rinyapsiz. Kimdir sizlarni o'qiyapti-yo. A, uyini sotmaymiz debsanlar. O, o'sha dallol bizga mijoz top beradi. Uyimizni sotib beradi. Uka, tezlashmasak bo'lmaydi. Sodiqning hayoti xavf ostida axir. Ertangni o'lib qolsa nima qilamiz? Aka, biz uysiz qayerga boramiz? Shuni ayting. Uy sotib olish osonmi hozir? Ana, dallolning o'zi aytdi kecha. Buning uchun yillab vaqt ketadi dedi. O, bu tanish dallol. Hech bo'lmasa oldindan pul berib turaman dedi. Keyin sotib beraman dedi uylarni. Nimaga tushunmaysan? Aka, men bilgan dallollar hammasi uyni arzonga olib, qimmatga pullashadi. Yo joydan juda katta pulga ega bo'lishadi. Nima? Biz endi ularning qo'liga go'sh bo'lishimiz kerakmi? Xo'p, aziz. Unda nima qilishimiz kerak? Ayt, agar shunchalik aqlli bo'lsang, ayt yo'lini. Na, muncha g'alchasan. Ertangindan ikkamiz o'lib qoladi. Seni bo'lsa parvoying falak. Alo. Ha, eshitaman. Nima? Sodiqning ahvoli og'ir? Hozir topishimiz kerak deysizmi? Xo'p, xo'p, hozir yetib boramiz. Bo'pti. Menga qara, tur o'rningdan. Tezroq borib qon topshirishimiz kerak. Agar qaysi birimizning qonimiz to'g'ri kelsa, bugunoq buyragimizni beramiz. Aka, o'ylab gapiryapsizmi? Men ham qon topshiramanmi shunda? O, qanaqa erkaksan o'zi? Ha? Sal mart bo'kin. Tur o'rningdan. Bo'la qol. Opa, tinchlikmi? Qayerga ketishdi bular shoshilib? Tushing bu yoqqa gap bor. Hozir. Tinchlikmi opa? Nega kayfiyatingiz yo'q? Shu yetmay turgandi o'zi. Bu giyohvan ukasining dastidan. Endi erlarimiz ham buyragini bermoqchi. Voy opa, shunaqami? Opa, sizda-ku ikkita bola. Men o'g'il ko'raman deb niyat qilgandim. Men qayerdan bilay? O'zim muzdek bo'lib o'tiribman. Sizni eringiz qahr qattiq odam. Ukasiga umuman jon kuydirmaydi. Bechora mening erim. Ukasiga rossa mehribon. Hoynahoy, shu Oybek akam bersa kerak. Voy. Iloyim shunaqa bo'lsin, opa. Voy. Voy, tuba. Boring, bolangiz yig'layapti. Bo'ldinglarmi? Ha, bo'ldi. Sizlarni boshqa bo'limga olib boraman, men bilan yuringlar. Xo'p. Xo'sh, Oybekjon va Azizbek
ikkalangizni ham analizlaringiz yaxshi chiqqan. Lekin qon jihatidan tekshiruvlar asosida ma'lum bo'ldiki, xo'sh, Azizbekning analizlari ukangiznikiga mos kelishi mumkin. Nima? Agar rozi bo'lsangiz, buyrak ko'chirish operatsiyasini qilamiz. Doktor, yaxshilab qarang. Balki meniki ham to'g'ri kelar. Men bera qolay buyragimni. Bu juda murakkab va qimmat operatsiya. Bunda kichik e'tiborsizlik ham katta muammoni keltirib chiqaradi. Biz tavakkal qila olmaymiz. To'g'ri tushuning. Aniq tahlillarga ishonib, so'ngra operatsiyani amalga oshiramiz. Tushunmadim. Siz rozi emasmisiz? Aziz? Tushunmadim. Rozimisiz? Rozi bo'lmasangiz, nega bizni ovora qildingiz? Aziz? Yo'q, yo'q. Men roziman. Faqat kimni yasha olamanmi? Xavotir olmang. Odamlar 50-100 yil ham yashaydi. Muhimi, sog'lom turmush tarziga rioya qilsangiz bas. Baxtingizlarga, klinikamizga Hindistondan mashhur jarroh kelgan. Mana shu odam o'zi operatsiya qiladi sizlarni. Xudo xohlasa. Mana buni xushxabar desa bo'ladi. Rahmat sizga, doktor. Ukam shu yerda qolsinmi? Biz nima qilaylik? Dastlab tilxat yozib berasizlar. So'ngra operatsiyani tayyorlaymiz. Xo'p, operatsiya og'riqli kechmaydimi? Bu katta operatsiya. A'zo ko'chirib o'tkazish oson emas. Tig' tekkandan keyin og'riq ham bo'ladi. Ammo biz og'rin qoldiruvchi dori vositalaridan foydalanamiz. Xavotir olmang. Muhimi, siz ukangiz uchun asosiysi buyragingizni beryapsiz. Bu katta ish. Oqibatda gap, uka. Oqibatingizga ko'z tegmasin. Hamma ham sizlardek inoq emas. Xo'p. Xo'p, rahmat. Siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'rdingmi? Sen Sodiqni asrab qolishing mumkin ekan. Bu baxt senga nasib qildi. Ana endi ota-onamiz oldida yuzimiz yorug' bo'ladi. Ha, aka. Alo? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Nilufar, yaxshimisiz? Qayningiz yaxshimilar? Ha, rahmat. Hammasi yaxshi. Qayningizni bu mahallada juda ko'p foydalari tegadi. Hamma oilangizni hurmat qiladi. Shuning uchun singlim, sizga bir gapni aytmoqchiman. Eringizga ehtiyot bo'ling. Yana ani suyuq-oyoq durdona ilib ketmasin eringizni. Kecha to'satdan eringizga noz karashma qilayotganini ko'rib qoldim. Nima? Voy. Voy, olmasam yo'g'e? Meni erim unaqa ayollarga qaraydiganlardan emas. Men Sanjar akamga ishonaman. Ha, ishonsangiz ishonavering. Lekin mash ayol butun mahallani erkaklarni yo'ldan uryapti. Hoy ishoning, hoy ishonmang. Kecha do'konda men o'zim pullarni ushlashib turganligini ko'rdim. Ichim achigandan sizga gapiryapman, deydim. Alo. Alo. Voy, endi nima qilaman?
Bo'ldi de kelin. Namuncha azza tutib yig'layverasiz. Nima? Eringiz o'ldimi? Hozir chiqadi. Yarimta bo'lib chiqadi. Bitta buyrak bilan nogiron bo'lib qoladi. Endi qanday yashaymiz? Kelin? Bitta buyraksiz millionlab odamlar yashab yuribdi. Vahima qilmang. Muncha peshonamiz sho'r bo'lmasa, endi nima qilaman? Bechora tug'ilmagan bolalarim. Tavba qildim. Nima qilishini, nima deyishini bilmay endi. Tug'ilmagan bolalarim deyapti. Hali tug'ilar. O'g'illigan bo'larsiz, kelin. Ey, sog' paytda o'g'illik bo'lmagan. Nima? Yarimta bo'lganda o'g'illik bo'ladimi? Siz yaxshi niyat qiling, kelin. Ey, xotin, bor, kelinni olib uyga ket. Asabim buzilib ketyapti. Bor, olib ket. Axir ichkarida meni ikkala ukam jon berib jon olishib yotishibdi. Ketinglar, boringlar. Bu xotinlar jinni qilib qo'yadi. O'zing sabr ber. Bu kelinni ming'ir-ming'irlar jonimga deydi. Bir uyni sotmayman deydi. Bir erimni buyragini bermayman deydi. Ey xudo, meni buyragim olsang bo'lmasmidi? Beminnat yashardik. Kelardingiz tongga yaqin. Azgina shoshib qo'yibsiz-da. Tinchlikmi? Salom qani? Salommi sizga? O'sha Durdona xon bersin. Qanaqa Durdona? Kim u? Ey, o'zingizni go'rlikka solmang. Butun mahallani erkaklari-chi? Ana shu suyoyog'i ko'rsa, so'lagi oqib, suqlanib qaraydi. Nima? Biz ayollarni bilmaydi deb o'ylaysizlarmi? Bir kunda necha marta chiqadi do'koningizga o'sha? Men qayerdan bilay? Chiqsa chiqar, menga nima? Savdoim yurishadi. Sanjar aka, nima deysan? Qo'y, tinchgina ovqatim yey. O'zi bu uyda ovqat bormi? Qadamingizni bilib bosing. Ovqat desa, sizga o'sha Durdona bersin. Nima? Ovqat berib jo'natmadimi? Ovqat berdi. Xotinimning ovqatini yeyman deb keldim. Sanjar aka, asabimga tegmang. Uyalmaysizmi? Hay, tinchlikmi? Ha kelin? Nima janjal? Ha? Kecha ani suyo oyoq bilan Sanjar ekanmi? Qo'shnilar do'konda ko'ribdi. Ay tavba. Qo'l ushlashib turishganmish. Ha, Sanjar? Voy o'lmasam, bu gap qayoqdan chiqdi, ha? Bizni avlodimizdan hali buzuq chiqmagan. Yomon yursang, yuzingga ham qaramayman. Barakang ketadi, fayzing ketadi, tushundingmi? Oyi, shu g'ibat qotillarini, yolg'onlariga, fitnalariga ishonyapsizlarmi? To'g'ri, Durdona do'konimga chiqadi. Narsa oladi, lekin pulini berib ketadi. Bo'ldi, shu xolos. Ey, shamol bo'lmasa-chi?
daraxt uch qimirlamaydi. Keyin Nazira kelnaychi unaqa g'ibatchi ayollardan emas. O'z ko'zlari bilan ko'ribdilar. Ey tovba, tuhmatga qoldim ey xudoyim. Bu ayollarga ham o'zing insof bergin. Oy o'lmasam ey. Bu gap qayoqdan chiqdi? Oyi, kechadan beri o'ylayverib jinni bo'lib qolay deyapman. Qizim, hozir bunaqa ayollar juda ham ko'payib ketgan. Giring boylamasdan oldini olgan yaxshi. Mahallamiz inoq, oqibatli bo'lsa. Lekin birgina shu ayol ko'pgina odamlarning halovatini buzyapti-da. Oyi, mahalla raisiga chiqib arz qilaylik, ko'chirib yuborsin shuni. Ko'chirib yuborish mahallani qo'lidan kelmaydi. Ashunchaki tartibga chaqirib qo'yish mumkin. Undan keyin chi qizim, qo'limizda isbot, dalil yo'q. Nima deymiz, ha? Agar mahalla aralashmasa, o'zim chiqib, sochini bitta-bitta yulib kelaman. Burgaga achchiq qilibchi, ko'rpa kuydirib o'tirmang. Tushundingizmi? Bunday ishlanichi diplomatik yo'l bilan hal qilsa bo'ladi. Aql bilan ish qilish kerak. Ko'p yoshlar jahl qilib erlarini haydamoqchi bo'lishadi. Natijada erdan ayrilishadi. Shu yaxshimi? Ha? Bo'ldi ona qizim. Siqilmang, bir yo'lini toparmiz. Bo'ldi. Sizchi? Eringizga qarang. Boring, boring. Boring. Boring, yaxshi gapiring. Boring. Yoshlar, yoshlar. Operatsiya muvaffaqiyatli kechdi. Xudoga shukr. Lekin quvonishga hali erta. Ko'ramiz, Sodiqjonning organizmi yangi azoni qanday qabul qilar ekan. Lekin ikki bemor ham kuzatimiz ostida bo'ladi. Rahmat. Umringizdan baraka toping. Shifokor qani? Shifokorimiz keyingi operatsiyaga kirib ketdilar. Tushunarli. Mayli, rahmat sizga. Xudoga shukr. Bo'lsin, kelin muborak bo'lsin, Xudo xola. Mana endi salomlarimizni boshlaymiz. Kelinimizni qanday chaqonli ekanliklarini salom berishlardan bilib olamiz. Birinchi bo'lib gubernator qaynonajonimizdan boshlaveramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Mana ushlab turing. Qaynonajon, qaynona, keliningiz bo'lsin parvona. Qaynonajon, qaynona, keliningiz bo'lsin parvona. Salom, salom, kelin salom. Onajonisi, sizga salom. To'ylar muborak bo'lsin, onajonisi.
Kelin muborak bo'lsin. Qaynona onajoningizga to'ylar muborak bo'lsin. Yugurib yelib xizmatlaringizni qilsin oyjonisi. Rahmat. Baxtli bo'lsin. Atlas ko'rpalar taxlagan, kelinimga deb saqlagan. Mahmal ko'rpalar taxlagan, o'g'limga deb saqlagan. Salom salom, kelin salom, onajonisi sizga salom. Merhaba, sog'alani qabul qiling. Muborak bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Mana endi shiringina Gulchehraxon ammajonisiga kelin muborak bo'lsin. Yaxshisini oshirgan, yomonini yashirgan. Salom salom, kelin salom, ammajonisi sizga salom. To'ylar muborak bo'lsin. Gulchehraxon ammajonisi salomlarini qabul qiling. Muborak bo'lsin. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi yuribsizmi? Xudoga shukr. Voy, o'zim o'rgilay. Sizni ko'rganim juda yaxshi bo'ldi-da. Kecha kelinimga nima degandingiz? O'g'lim bilan kechasi bilan janjal qilib chiqdi-ya. Voy, opa. Rost gap aytdim. O'g'lingizni ana qo'shni ayol bilan apo chapo bo'lib turganini ko'rdim. Yomon ayol o'g'lingizga ega chiqmoqchi bo'lib turibdi. Yana g'aflatda qolib ketmang. O'g'lingizga xushyor bo'ling. Shu gap rostmi? A? Do'konda qo'l ushlashib turgani. Rost, rost opajon. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Oldimda bolalarim ham bor edi. O'lay agar yolg'on gapirgan bo'lsa. Shunda ustiga kirib qoldim-da. Astag'firlah, astag'firlah. Voy, o'rgilay. Bu ayoldan qanaqa qilib qutulamiz? Qarang, hozir mahallaga murojaat qilsak, bir bevani ustidan shikoyat qilgan bo'lamiz. Agar murojaat qilmasak, bu ayol toparmon, tutarmon erkaklarni qo'ymayapti. Nima qilishimiz kerak? Ey opa, bunga er topib, erga berib yuborish kerak. Keyin qutulamiz. Ha burni ja osmondayu undoq. Bu yer xizmatini qiladimi? Ish qilib qarg'ishga qolmasak bo'ldi-da. Voy opa, qolmaymiz. Mahallamiz qutuladi. Qaytamga bizga rahmat aytishadi opa. Shoshmang. Aytgancha jiyanimni qaynatasi uylanaman deb janjal qilayotganmish. Ayollar o'lganiga ham 2 yil bo'ldi-da. Xotinsiz juda ham qiynalyaptilar. Voy Osiyopa, jiyaningizni qaynatasi chol emasmi? 70 ga chiqqan chol bo'lsa tegmaydi bu. Yangalagan istilgan ovqat beradimi? Voy o'lib qo'ya qolish. Nima qildi? Ye? Nima man? Juvon qiz oldimmi? Ha, aytgancha. Bu uyda hamma narsa menga moslashgan. Hatto supurgi ham. Ha, Afrikadan mehmon kelganda. Afrikadan mehmon? Turing bo'lmasa siz tayyorlang. Jins shimlar, koftalami, oldida yozug'i bor. Ha? O'ylab gapiryapsanmi? Men umrimda buni bunaqa kiyib kiymagan. Afrikalik ko'pa? Durdona, u inson yaxshi bo'lmagandachi? Senga tavsiya qilgan bo'lmasdi. Har holda onangni qadrdonimanku. Qadrdon. Men sizni tushundim. Qancha? 500 mi? Yo'q. 5 ming. Yana qizingni shu yigit bilan ko'rsam, bilib qo'y, menga xafa bo'lmalaring. Bismillahir rohmanir rohim. Digi-digi baytalmon, men seni yondirmayman. Men seni kuydirmayman. Bizni kechirasanmi? Ustingdan turfa xil fitnalar qildik. Yoxida nafs uchun, goh boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik. Ona yer sen bizni kechirasanmi? Ustingdan turfa xil fitnalar qildik. Yoxida nafs uchun, goh boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik.
to'xtamay yugurdik nafsimiz uchun baxtsizlar yaraldi baxtimiz uchun ustimizga ilib kibr libosin ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik ustimizga ilib kibr libosin ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik folbilarni yolg'on folga uchib tap tortmay harom yeb va harom ichib vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik İrim sırımlarga ishonib yurasiz-ye. Keliningiz bilan bir xilsiz. Vijdoni qiynalgan odam bu yerga kelmaydi. Jahlimni chiqarmang. Jiyaningiz borligi endi sizga tushdim. Odam bo'lib odam sotganlarni ko'r, yolg'on botqog'iga botganlarni ko'r. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalar qildik. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalar qildik. Bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Yig'laylik yolvorib tavbalar qilib, tavbasi yo'qlarni holini ko'rdik. Bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Yig'laylik yolvorib tavbalar qilib, tavbasi yo'qlarni holini ko'rdik. Folbilarni yolg'on folga uchib tap tortmay harom yeb va harom ichib vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik o'zingiz bolasini ham tushirishsiz ishingiz